Assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, nasldor buqa ishqibozlari. Bugungi sanamiz 12-may 2026-yil hafta kuniga dushanba. Biz Farg'ona viloyati Furqat tumani Sho'yinbek mufelamiz. Muzaffar akamni mana shu sotuvda ikkita mollari bor ekan, mana shularni qisqacha qilib obzor qilib beramiz. Akalar, mana shu videoni ko'rishdan oldin albatta like bosib, kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni qoldirib ketasizlar. Hop, mana bu boshqa tema buni. Alohida chiroyli qilib ko'r qilamiz, xudo xolasa. Bu mollarimiz qaysi oyda kelgan aka? Mayda kelganmi? Ya'ni may oyida kelgan. 1 yil bo'lib qoldi o'zi. Mayda oxirrog'ida kelganda bu. Hop, kerak ko'p mollarimiz. Bitta mana shunisi sotiladi. Mana shunisi sotiladi. Xudo xolasa, mana Qur'on hayitlarimiz ham yaqinlashib qoldi. Xo'ja akalarimiz agar Qur'on hayitiga atab xalqqa tarqataman deysa, mana shu molimiz bo'pti. Pastda mana shu Muzaffar akaning nomerlarini qoldirib ketamiz. Xudo xolasa bog'lanib qassob akalarimiz bo'lsa, bitta qismlarni ko'rsatib ketay. Nargisi kichikroq ekan. Sal o'ziga chaqirsangiz ekan, orqa tomonlarini ham ko'rsatib beradi. Nech bildingiz endi Muzaffar aka taroziga? Taroziga 70 kami bor, 70 ming kami. 70 ming kami bor. Hop, dastavkalar qanaqa bo'ladi endi? Kelishiga Yo'q bizda. dastavka yo'q-a? Kelib ko'rasiz. Ma'qul bo'lsa, 70 mingdan kami bor. Aloqaga chiqib, manzil lokatsiyalar tashlab berishadi. Pastda nomerlar qoldirib ketamiz. Shu holatda, xudo xolasa, molimiz mana. Yelka qismlari, bo'yin qismlari ham ancha o'zi bo'lib qoldi. Qismlarni ko'rsatib ketamiz. Bemalol akamizga aloqaga chiqishlari mumkin. Xo'p, endi mana buni alohida mavzu qilamiz endi. Bu kameraga ham sig'mayapti-yu bu. Hop, bu sharalar. Bu qachon oluvdingiz aka buni? Mana orqa tomonlarini ko'ringlar. Orqa tomonlari. Nech puldan oluvdingiz aka buni? Nech pulga oluvdingiz? Buzuvchaligida 17 million. Buzuvchalik paytida rasmi bor, menda qo'yib ketaman. 17 millionga kelgan. Mana ular nech puldan kelgan bular? Bular 22 million. 22 million. Mana bu buzuvcha paytida 17 millionga kelgan. Yelkalarni ham ko'rsatib ketaylik. Boshqa tema bo'ladi. Hozir tashlagan paytda ana shu yelkasiga qarich yetmadi-da. Qarich yetmadi. Orqa tomonlarini ham ko'rsatib ketaman. Bu savdo, mayli bir qashlab tursangiz ham bo'laveradi. O'tiring, qashlaydigan olib beraman. Mana. Bo'yingiz necha aka sizni? 80. 180. Bo'yinni ham o'zlaringga qo'llab olaverasizlar. Bu ham sotiladi mana qarich. Qarich. Bu ham taroziga chiqmagan hali. Yo'q. Taroziga chiqmagan. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? Yo'q, savdo bo'lgan yo'q. Savdo bo'lgani yo'q. Buni nech bildingiz aka endi? Buni kelib ko'rib gaplashamiz endi bunga. 75 ming. Taroziga. Kelasizlar, ko'rasizlar ko'z bilan. Ko'rib anamdan keyin taroziga. Faqat taroziga sotiladi. Bo'yinlarni ham. Mana bo'yinlarni hozir yaqinroqdan olib beraman. Biz soha boshqa bo'lgani uchun juda
Bunaqa qilib berolmasligimiz mumkin, lekin imkon boricha harakat qilyapmiz aslida. Mana yelka tomoni bo'sh yuradi bu. Yaxshi oldi tomonini bitta ko'rsataydi mana. Qashlab turing aka. Baland bitta ko'rsataydi. Egar bo'yoqqa ega. Egar bo'lib ketdi. Ko'l burchak ega. Mana hozirgilarimiz bo'lsa, ruvollikka so'rib tarqataman degan. Aloqaga chiqsalaring, lagasalar tashlab beradi. Kelib ko'rib, hisobakalarimiz bo'sh yuradi mana g'ovda. Yo'sh. Hisobakalarimiz bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Ma'qul keladigan bo'lsa. Kuragini chiqargan yo'q, zo'r. Kurak chiqargan yo'qmi? Yo'q. Nargilarchi? Nargilarda kuragi bor. Mana unda bor ekan, endi o't yeydiganda ko'rdim. Ratsion bo'yicha boqiladi. Mana chorvador akalarimiz 2 mahal yemaydi, 2 mahal yemaydi. Shu holatdan juda erkalar zaqlyapti qashda. Qo'ylarni ko'ringlar mana. Qo'ylar ham to'liq masalan topib ketdi. Mana bu tomonga bunday o'tib nima qilgan ekan, orqalarini ham bitta ko'rsataman. Qismlarni ham bir ko'rsataylik sizlarga. Mana orqalar. Bu telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin o'zlaring живой kelib ko'rsalaring juda boshqacha. Orqalar zo'r. Qo'llari mana ajrab ketibdi-yu. Bitta boqqan akamizga Boqaman deganga ham bo'laveradi hali. hali bora, zapaskalari bor ekan hali. Bemalol boqaman degan aka-akalarimiz bo'lsa, boqsa ham bo'laveradi. Hurmatli chorvador akalarimiz, Zafar akani nomerlarini qo'yib ketamiz, bemalol aloqaga chiqib, gaplashib, kelib, ko'rib, savdo qilishlarini tavsiya berardik. Chunki telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin живой ko'rganga yetmaydi baribir. Kelib ko'rishlarini tavsiya berardik. Bu kaldishonli Bahrom akamni yemidan yeydimi bu ham? Ha. Bahrom akamni yemlaridan kelib beriladi. Men o'zim Bahrom akamdan olib kelaman. Molga Bahrom akamdan ratsion qildirib olganmiz. Shundan beramiz biz. Hop. Dehqon akalar, sog' bo'linglar, chorvador akalar. Kuzatishda davom etinglar. Sizlar uchun qiziqarli yangidan yangi videolar qo'yib boramiz. Sog' bo'linglar. Bu qalb yuzidan buzuqligi ham bilinib turibdi lekin, ha? Buzuq. Yosh bo'lgan yo'qda hali. Yosh bo'lgani yo'q. Uni o'shalik kichkinadagi videosi, bunaqasi rasmi bor menda, qo'yib boramiz o'shani. Bu sig'may qolyapti lekin kameraga. Fil bo'lib ketibdi-yu. Mana mashina turib yursa bu. Rasmni olaylik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.